Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Полицейский Chevrolet mashinalarimiz tayyor bo'ldi. Bu 7 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan, 60 kilo yuk ko'tara oladi va mana oldi обрисовка lar мощный ishlangan. Spiral свет lari, главный свет lari yonadi. Mana oldi обрисовка ko'rinishlari, bu yerda ham свет lar yonishi, oldi морда lari ham мощный qilib ishlangan, oldi kapotlari ham дерзкий qilib chiroyli ishlangan. Va полицейский свет lar yonadi tepada. Mana oldi обрисовка sini ko'rsatib o'taman. Yon ko'rinishini ham ko'rsatib o'taman. Yonlari ham мощный ishlangan. Balonlarga kelsak, balonlar резина, yumshoq balon, yurganda ovozlari chiqmaydi. To'rtta balonda katta моторчик lar bo'ladi, to'rtta balonlar tortadi va orqa balonida амортизатор lari bor. Tishlari ham xuddi original mashinadek qilingan, kalpaklari diskali qilib ishlangan. Mana yon ko'rinishlari, боковой lar bor, mana полицейский yozuvlari. Eshiklari yon tarafga ochiladi, qulfli bo'ladi eshiklari, mana qulflarigacha bo'ladi eshikni. Mana yon ko'rinishlari eshiklarini. Va orqa обрисовка ni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana orqa обрисовка lar мощный qilib ishlangan. Главный, bu yerda свет lari ham yonadi, mana bu yerda ham свет lari yonishi. Va bu yerda mana bagajchalar bor, kichkina bagajchalar. Bolajonlarimiz narsa olsa bo'ladi va salon qismini ko'rsatib o'taman. Salon qismlari ikkita o'rindiqli, ikkita bola ham o'tirib olsa bo'ladi, ikkita 5 yoshli, 4 yoshli bola ham sig'adi. Pultni boshqarsa ham bo'ladi, ремень lari ham bo'ladi, зарядка simlari ham bo'ladi, pedallarda ham boshqarsa bo'ladi, rullarda ham boshqarsa bo'ladi. Rullarda signallargacha bo'ladi. Торпедка lari мощный ishlangan va ikkita скорости bo'ladi. Birinchi, ikkinchi скорости bo'ladi. Зарядка qiladigan joylari, multimedia sistemasi, fleshka ham qo'shsa bo'ladi. Muzikalarni baland past qilish, o'tkazishlari, oldi orqa yurishlari, tez va sekin yurishlari ikkita скорость li bo'ladi. Ratsiyalargacha bor. Ratsiyalarni ham ishlatamiz hozir. Toy bola, Toy bola kanali qalay? Ratsiyalari ham bor, ratsiyalarni ham qo'yaversanglar bo'ladi. Полицейский ovozlari ham bor mana. Mana полицейский свет lari ham yonadi tepada. Va buni o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. Mana yoqamiz yana bitta. Mashinamiz tayyor. Заказ bersanglar, qilib beramiz sizlarga. Rahmat, sog'lom bo'linglar.